o'sha xotiningga qarayotgan odamni topaman. Avvalo xotiningning orqasidan odam qo'yamiz. Qadrim bilmagan yon alam ila dil tig'laysiz ko'ngliga meni sig'dirmagan yon kechir meni sevgim bilan yuragingga berdim azob dunyodagi hamma sig'i meni ko'nglimga sig'magan yon ko'ngliga meni sig'dirmagan yon visolga umid qol Menga turmushga chiqishga rozimisan? Qirolicham bo'lishga rozimisan? Men taklifimni qabul qil, iltimos. Haliga ikkalasini ham baxtsiz qildim. Niyatim faqat yaxshilik edi-ku. Zarnigor, u ham baxtli bo'lishga haqli. Shundoq ham uni baxtidan ayirganman. Yana baxtsiz bo'lib qolishi buni ko'tara olmasa kerak. Uni oldida qarzdor emasmidim. Otasiga va'da bergandim-ku. Nega endi shu va'dalarimni buzayapman? Qasamimni buza olmayman. Uni baxtli qilishga majbursan. Munavvar, sen hayotimga kirib kelgan misl shamchiroqsan. Seni unutish qiyin. Senga mutlaq bog'lanib qoldim. Seni unuta olmasam kerak. Sensiz hayotimni tasavvur ham qila olmayman. Men katta xato qilib qo'ydim. Ikkisiga ham tushuntirishim kerak. Ularga tushuntiraman. Meni
Bir kun maz bir kun, çün işlere anık.